bolalikka bilet sotinglar. Men dadamga salom aytaman. Ayam yana kulcha non yopar, sizlarga ham olib qaytaman. Bolalikka bilet sotinglar. Akam yasab berardi varrak. Tomimizda lola qizg'aldoq olib ber deb. Bo'laman xalak. Bolalikka bilet sotinglar. Yo'q. To'polon qilmayman endi. Mushuklarni dumidan tortmay, boshlarini silayman endi. Bolalikka bilet sotinglar. Garchi uzoq manzilga yetdim. Murg'akkina singillarimni men juda ham sog'inib ketdim. Bolalikka bilet sotinglar. Men qaytaman botkunchi quyosh. Ayajonim ketib qolmadir. Ko'zlarida o'sha yosh.